Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, dehqonlar, bog'bonlar, kanalimiz kuzatuvchilari. Biz ushbu videoni qilishimizdan maqsad mana bu poliz mahsuloti, ya'ni qovoqdoshlar oilasiga kiradigan chayota, ya'ni Meksika bodringi mahsuloti haqida yana Rustam akaning xonadoniga tashrif buyurdik. Bundan maqsad bu mahsulotni xalqimizga kengroq tarqatish. Buni foydalarini hozir Rustam akamiz o'zlari bilan aytib o'tiladi. Buni avval ham video qilib chiqargandik. Hozir qilishimizdan maqsad hozir ayni buni ekish arafasida, ya'ni hozir vaqti, ekiladigan vaqti, qanday ekiladi, foydalari qanday, shu haqida batafsil sizlarga ulashishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, ushbu video ham foydali bo'ladi. Rustam aka, assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hamyurtlar. Xonadonimizga xush kelibsizlar. Ukam bilan kelishilgan holda mavzu qo'yib oldik. Ko'rsatuvimizga sarlavha qo'yib oldik. Sarlavhaning nomi Shifobaxsh va to'kin yashash sirlari. Shifobaxshligi quyidagicha aytib o'tamiz va to'kin yashash sirlarini hammasi shu jarayonda batafsil aytib o'tamiz. Bu bodringning hamma turlari ham Amerika qit'asidan kelingan, vatani Amerika. Shu borada bu bodring ham Meksika bodringi. O'tgan asrning 30-yinchi yillarida Yevropa mamlakatlaridan Rossiya shahriga, Krasnodar o'lkalariga, Sochi o'lkalariga, Qora dengiz bo'ylariga kirib kelgan. Kelish natijasida bu bodringni yetishtirib, ko'plab foydali jihatlarini o'rganib chiqilgan. Mamlakatimizning dunyoning turli mamlakatlarida hamma qit'alarda, issiq o'lkalarda faqat bu narsalar ekiladi. Rustam aka, bular hozir o'sha mahsuloti. Bularni qaysi payt ekiladi? Shular haqida ma'lumot bersangiz, qanday ekiladi, parvarishi qanday bo'ladi, qanday saqlanadi va bu qancha muddat davomida hosil olinadi? Qanday shifobaxshliklarini biz hozir video davomida aytib o'tamiz. Siz hozir shuni ekish jarayonlarini ko'rsatib o'tsangiz, bu yerda hozir ko'chatlarni ko'ryapmiz. Ko'rishlaringiz mumkin, bu yerda ko'chatlari bor. Bular qachon ekilgan? Qancha muddat davomida shu holatga keldi? Shular haqida. Ushbu poliz mahsuloti haqida qisqacha ma'lumot. Balkim bu undan bir qismidir. Chayota mevasi kaloriyalarga boy mahsulot hisoblanadi. Uni tarkibida oqsillar, yog'lar, uglevodlar, suv, vitaminlar mavjud va bu vitaminlarga B49-2, kaliy, K125 vitamini, S77 fosfor, B18 vitamini, B30-47, kalsiy, K17 vitaminlari, B50-249, magniy vitaminlari mavjud. Chayota tarkibida 17 aminokislotalar mavjud. Ular orasida muhim bo'lganlari arginin, leysin, valin, treonin, lizin, gistadin, metionin, triptofan, fenilalanin mavjud. Meksika bodringi ildizlari aterosklerozni davolashda ishlatiladi va qon bosimini pasaytirishga yordam beradi. Bundan tashqari ular C vitaminiga boy va diaforetik xususiyatlarga ega bo'lganligi sababli shamollash uchun qovurilgan yoki qaynatilgan holda ishlatiladi. Chayota mevasini kasalliklarni davolashda iste'mol qilish mumkin. Qalqonsimon bez, oshqozon yarasi, gemoroid, pankreatit va ich qotishi bilan yurak qon tomir tizimi kasalliklarida Meksika bodringidan foydalanish maqsadga muvofiq. Xolesterin va buyrak toshlarini olib tashlashga qodir. Ushbu sabzavotning foydali xususiyatlari ginekologik amaliyotda ham ma'lum. Chayotadan olingan vositalar sut bezlarida neoplazmalar va mastopatiya, mioma va bachadon saratoni, erkaklarda prostatit va adenoma uchun olinadi. Yog' idishlarni kesib, xo'p, pichoq bilan tayda suv to'planmasi uchun turpoq to'ldiriladi. Oddiy turpoqmi? Bunga biron narsa qo'shilmaydimi? Hozircha oddiy turpoq, biron dori pora, biron mineral
Dorlar mümkün emas. Yoki qanaqadir biyagonistlarga eksa bo'ladimi? Yo'q. Oddiy turpoq ham bo'laveradi hozircha. Hozir mana bu yashikka ko'katirgan ko'chatlarimizni biz qanday ekilish jarayonini mana bunday bo'lib, mana deb bo'lgandan keyin shu tarzda mana shunday yonbosh qilib ekiladi. Yonbosh qilib ekilgandan keyin bu bo'lib turpoq bilan to'ldirilib, mana bunday to'ldirilib, bunga suv qo'yib pechka oldida saqlash kerak. Issiqxonalarda? Issiqxonalarda. Ha, bittasidan bitta ko'chat bo'ladi. Bittasi mana shuncha tomirlar. Ha, albatta bittasidan bitta ko'chat bo'ladi. Buron bir yerda sir saqlamaymiz. Mana shunday jarayon bo'lgandan keyin mana shunday 5 litrlik yog' idishlarda turpoqqa to'ldirilib, mana shunday qilib ekilish kifoya bo'ladi. Mana tayyor. Bu endi faqat pechka oldida yo'q, parlik teplitsalarda oldida. Issiqda turish kerak, issiqligini tutsangiz. 10 gradusdan baland bo'lgan. Plus 10 gradusdan baland haroratda turish kerak. Turish kerak. Tashqariga Navruzdan keyin 20 gradusdan keyin bo'lgan issiqlikda tashqariga ekiladi. Ekilish paytida bu bakalashkalar hozir buni ham ko'rsatib o'tamiz. Bu bakalashkalar kesib, tagi kesib tashlanadi. Tagi kesib o'zi ekiladi. Va to'g'ri o'sha ekilish vaqtida qancha mana shuncha bo'ladimi? Bundan kattaroq bo'ladimi ekilish? Ekilish vaqtigacha 40 santimetrgacha bo'lsa ham bo'ladi shu yerda. Bu hozir mana bu hozir ko'p o'sib ketganligi tufayli buni biz qaychilab shu yerdan qaychilab tashlasak boshqatdan yana tagidan tuklab chiqaveradi. Bu sovuqqa chidamsiz. Minus 2, minus 1 gradus sovuqladi, sovuqradi. Issiqroq bo'lishi kerak. Keyin buni ochiq joyga ekiladi, hech qanaqa tepsak nima qilinmaydi. Ochiq joyga ekilishini sababi hamki, shu aytganingizdek, ustiga biron salafan duga yoki biron salafan yopib qo'ysa, ichi qizib, tomirlar kuyib yo'q bo'lib ketishi mumkin bo'ladi. Shamolda, ochiqda faqat plus 10 gradusdan baland bo'lgan temperaturada yetishtiriladi. Bu endi dorilash, buni o'g'itlash qanday bo'ladi? Ekilgandan keyin, bakalashka kesib ekilgandan keyin bir oy mobaynida tagiga mineral oziqalar berilmaydi. Chunki tomirlar nozik, nimjon bo'lishi uchun bu kuyib qolish ehtimoli bo'ladi. Shuning uchun uzoq muddatgacha o'z holicha o'sadi, ustiga salafan yopilmaydi. Ustiga salafan yopilmagani sababli ham shu o'z holicha o'zi yerga joylashib oladi. O'sha ekilgan paytdan keyin dori beriladi. Dori beriladi. Ekilgan paytdan keyin yarim metr uzoqlikda, bir metr uzoqlikda orasi uzoqlikda dorilar tashlanadi. Bu o'zini tomiridan uzoqroqqa tashlanadi. Tashlanadi. Chunki yaqin tashlansa kuyib qolish ehtimoli bo'ladi. Do'stlar, mana bu o'sha Meksika bodringi, ya'ni buni hozir Rustam akam o'zlari boshqa nom nomlagansiz-a buni? Boshqa nom qo'ydik, oilaviy. Buni nomi? Buning nomi xonim deb nom qo'yildi. Yetta ko'ryapman, mana unaqa kattalari ham bor ekan, men internetda o'qidim, 1 kg bo'lar ekanda eng og'iri. Demak, bundan ham katta bo'lar ekanda. Bundan ham katta bo'lishi bizga shart emasdir. Mumkin bular uruqqa qo'ygani uchun katta sifat bo'lib qolgan. Buning og'irligi 300-350 grammgacha bo'lgan o'rta xilida iste'molga yaroqli bo'ladi. Endi xonim bodringini salat tayyorlash. Bir kunda tayyor bo'lgan salat 10 kilodan 50 kilogacha, 70 kilogacha biz bir kunda bozorimizga salatlar tayyorladik. Salatlar tayyorlash o'zgacha bo'ladi. Ta'mi ham va elga ma'qul tushdi. Shu avvalgi qilgan videoyimizdan keyin bunga qiziqish juda ko'p bo'ldi-da. Bozorlarga ham olib olganingizda qanday buni talabi, chetdan talablar yo buni bozorga yangilik qilib kiritganimizdan faqat o'zgacha savol beradi. Bu nima degan? Buni tushuntirish ishlari olib bordik, reklamalar olib bordik. Hozirgi bozor rastalarida talab katta. Buni bu yilga yana ham ko'paytirib, urug'larni sotuvga chiqaryapmiz, ko'chatlarni sotuvga chiqaryapmiz. Hozir sizdan mabodo buni yetishtirib qiziqqan insonlarga urug' ko'chatlari topiladimi sizda?
yetarlicha. Albatta, hozirgi ko'rsatib o'tganimizdek, mana bunday butullar urug' addendan sotiladi. Bu 5 litrlik idishlarga o'tgandan keyin u ko'chat hisobi bo'lib yetishtirganimizdan keyin ko'chat hisobi bo'lib sotiladi. Agar kimdaki mana shu mahsulotga qiziqadigan bo'lsa, Mustam akamizning nomerlari ekranda. Telefon qilishlaringiz mumkin, gaplashishlaringiz mumkin. Mana shu haqida qanday parvarish haqida hamma qolgan tushunmagan joylaringiz bo'lsa, o'zlari aytib o'tadi. O'qib chiqdim, juda ko'p shifobaxsh tomonlari juda ko'p ekanda. Buni agar xalqimiz hammasi bilsa, keyin ko'paytirsa kerak deb o'ylaymanda. Hozircha endi yangi kirib kelayotganligi uchun bu hozirda bizda kam. Bizning maqsadimiz mana shu kengroq tarqalsin. Bu mahsulot hozirgi kunda asosan ko'proq yetishtirilayotgan nimasi sizda, shundaymi? Yo'q, boshqa joyda ham yetishtiriladimi Tojikistonimizda? Vatanimizda ko'plab joylarda yetishtirsa ham yuzaga chiqarib ekishilishi hozircha sus bo'lib turibdi. Oyandaga men istardimki, shu mamlakatimizda raqobatlasha oladigan tarzda bu ekinni ko'paytirish nafaqat ekin yuzasidan inson uchun hayotini sermazmun o'tish uchun albatta birinchi o'rinda bellashuv yoki raqobat deb tushunaylik. Raqobat bo'lish kerak. Raqobatlashadigan darajadagi ekinlarimizdan bittasi deb men hisoblayman. Bu har bir ekinlarimizni qanday yetishtirilishini ko'z oldimizga keltirilgan holda, buni ham ko'z oldimizga keltirgan holda raqobatlasha olishini men isbotlay olaman. Anzir piyoz bilan, tog' anzir piyozi bilan raqobatlasha oladi. Bu mahsulotdan boya aytib o'tganimdek 40 dan oshiq oziq-ovqat mahsulotlarida qanday yetishtirilishini isbotlay olaman men. Demak, anzir piyozni o'rnini bosa oladi. Buni salyonisini bir tarafdan yeganingizda xuddi anzir piyozni anzir piyozni ta'mi kelib turadi. Doim sinlagan bo'ladi. Anzir piyozni iste'molda 1 2 3 4 mumkin masalliqlarda oziq-ovqatda ishlatilsa, men hozir aytganimdek 40 dan oshiq masalliqlarda buni bemalol ishlatsa bo'ladi. Rahmat Rustam aka hammasi uchun. Agar kimdaki mana shuni ko'paytiradigan bo'lsa, maslahatlaringizda ayamaysiz. Qanday ekish, qanday ko'kartirish, qanday hosil olish. Buni avvalgi videolarda aytib o'tganmiz. Hozir shu ekilgan bu mahsulot 9 oydan keyin hosilga kiradi, shundaymi? Ya'ni sentyabrning oxirida gullab, oktyabrda hosilga kirgandan keyin noyabrdan to 10-15gacha, 20-sigacha sovuq tushkunga qadar hosil beradi. Hozirgi mavzudan tashqari ikki og'iz so'zimni bayon etsam mumkin bo'lsa. Mayli, bemalol. Odam shu dunyoga kelib hamma narsaga to'yar ekan. Boylikka, amalga, shon-shuhratga. Odam hamma narsaga to'yar ekan, faqat bir narsaga, mehrga to'ymaydi. Bu masalada shoh va gado barobar. Holbuki dunyoda bundan-da arzon narsa yo'q. Bir og'iz shirin so'z, bir kimdan mehr, kimda ayatdi desiz. Oqibat va xayr imoningiz bilan salomat bo'lsin. Rahmat, Islom aka, sizga ham dehqonchiliklaringizga Alloh baraka bersin. Aytganingiz kelsa. Sog' bo'ling.